Sharq Turkistonlik dаңlıq diniy olim Abdulahad Mahsumajim 86 yoshida Xitoy turmasida vafot bo'lgan edi. 1932-yili tug'ilgan Mahsumning 2017-yilning oxirida doktorxonada davolanayotgan yerdan tutib ketilganligi va vafot bo'lib necha oy o'tgandan keyin ondan uning o'lim xabari oilasiga yetkazilganligi o'ttirg'a chiqqan edi. Yaqında uning 2009-yili 5-qitim tutqun qilinib 5 yillik qamoq jazosiga hukm qilinganligi doir sud hujjati oshkorlandi. Musulmonlar uchrayotgan zulmlarni hujjatlashtirish nomli inglizcha Facebook sahifasi Abdulahad Mahsumajim haqida uchur yo'llab, uning 1958-yildan buyon 5 qitim qamoq jazosiga hukm qilinganligini, 2009-yildan 2017-yili tutib ketilguncha uyda nazarband ostida yashaganligini bildirdi. Abdulahad Mahsumajimning umri ilm o'rganish bilan o'tgan bo'lib, nurg'un diniy asarlarni yozgan va tarjima qilgan. Uyg'uriston Cumhuriyet Partiyasi qurildi. Amerikada yashayotgan Uyg'ur faoliyatchi Ablajon Laylaman Uyg'uriston Cumhuriyetchilar Partiyasining 2020-yili 3-oyning 7-kuni Kanadaning Montreal shahrida birinchi qitimliq umumiy yig'inni g'albilik chaqirganligini e'lon qildi. Yig'indan keyin bayonot e'lon qilgan Ablajon apandi Uyg'uriston Cumhuriyetchilar Partiyasining Xitoyning vatanimiz Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikqa yuqori pallaga chiqqan sezgur bir siyosiy vaziyatda qurilganligini, Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistondagi qonunsiz hukmronligini og'dirib tashlash uchun har qaysi tashkilot va partiya guruhlarini o'z ichiga olgan barliq ichki va tashqi kuchlar bilan hamkorlik o'rnatishga tayyor ekanligini aytdi. Partiya rasmiy nizomnomasini e'lon qilib, dunyoning har qaysi joylaridan a'zo qabul qilishga boshladi. Rossiya tarafidan ishg'ol qilingan Qrimda Xitoy virusi yuqum ahvoli bayqalgan ahvoldami kollektiv ko'rgazma faoliyatlari o'tkazildi. 28 mart Aq masjid, ya'ni Simferopol va Yaltada o'tkazilgan ko'rgazmalarga qatnashuvchilarning ko'pinchisi xatarlik yosh bosqichidagi kishilar bo'lsa-mu, lekin hech qanday qo'g'dinish tadbirlari qo'llanilmadi. Qrim xabar agentligining xabar qilishicha, Yaltada o'tkazilgan yeziglik ko'rgazmasiga qatnashganlarning ko'pinchisining yashanganlar bo'lishiga qaramasdan oz bir qism kishilarning maska taqagan. Shuning bilan birga Aq masjidda o'tkazilgan Qrimning har qaysi joylarining yemakliklarini tonishtiradigan ko'rgazmadimi hech qanday mudofaa qo'llanilmagan. Atalmış Qrim doiralari Xitoy virusi tarqalayotgan bo'lsa-mu, lekin ko'rgazmalarni amaldan qoldirmaslikni qaror qilgan. Amerika Davlat yuqumliq kasalliklar institutining mudiri va Oqsaroy Xitoy virusiga qarshi turish komitetining a'zosi doktor Antoni Fauci Amerikada yuqumlanuvchilar soni tez suratda oshayotgan Xitoy virusi yuqum ahvoli haqida CNN kanalining ziyoratini qabul qildi. O eng yaxshi va eng nachar ikki xil ahvolga qarta tahlil berayotganligini, natijaning odatda ikki xil ahvol orasida bo'ladiganligini bildirdi. U yuqorqi yuqumli kasalliklarda eng nachar ahvolning yuz bermaganligini, lekin navbatdagi ahvolga qaraganda millionlagan kishining virus ta'siriga uchrashi mumkinligini aytdi. U bunday dedi: Hozirgi ahvoldan qaraganda 100 ming bilan 200 ming orasida kishi o'lishi mumkin, lekin aniq bir narsa degili bo'lmaydi. Johns Hopkins Universiteti e'lon qilgan eng yangi ma'lumotlarga asoslanganda, Amerikada Xitoy virusi bilan yuqumlanuvchilar soni 124,686 ga, o'lguvchilar soni 2191 ga yetgan. Koreya hukumat doiralari Shimoliy Koreyaning yakshanba kuni yangi bir boshqariladigan bomba qo'yib berganligi va ularning qisqa masofalik ballistik boshqariladigan bomba bo'lishi mumkinligini bildirdi. Doiralar Shimoliy Koreyaning port shahri Wonsandan dengizga 2 bombaning etilganligini bayqaganligini aytdi. Agar bu dalilinib qolsa, bu Shimoliy Koreyaning yaqinqi bir oy ichida 4-qitim boshqariladigan bomba sinab qilishi bo'lib hisoblanadi. Koreya doiralari Xitoy virusi butun dunyoga ta'sir qilayotgan bir vaqtda yuz bergan bu ishni chekidan oshgan bema'nilik deb atadi. Yaponiya Mudofaa ministrligi e'lon qilgan bayonotda bu boshqariladigan bombalarning Yaponiya dengiz tavalligiga yaqin joyga tushganligi bildirildi.